qanday mavsumning injiq ob-havosi shaharning qaynoq hayotiga sira xalal bermaydi. Lekin ayni damda shahardan uzoqlashar ekanmiz, qishning sokin va vazmin tabiati chekka qishloqlarda hukm surayotgandek tuyuladi. Navbatdagi qahramonimiz bilan tanishish niyatida biz yana bir so'lim qishloqda mehmon bo'ldik. Men Temir va Anora, 3 nafar farzandim bor. Katta o'g'lim Shohroq, ikkinchi o'g'lim Bosiq, uchinchi o'g'lim ham Shohroq. Enigiga, ya'ni ikkita mehmon bolalarimiz bor, shularni olib kelaman. 5 nafar o'g'il bolaga qarash enagiga qiyinchilik tug'dirishi aniq. Bu borada Anoraxon nima deb o'ylar ekan? O'ylaymanki, eplaydi. Ko'rsatuv an'anasiga ko'ra, Sevimli telekanali farzandlarini enagiga ishonib topshirayotgan Anora va uning turmush o'rtog'i uchun bolalardan xoli dam olish kunini tashkil qiladi. Xo'jayinim ish bilan aylanishga nobodi borishdan bosh tortsa, qaynonam bilan borishim mumkin. Enagalik vazifasini o'z zimmasiga olayotgan bu galgi qahramonimiz The Cover Up musiqiy loyihasining 4-chi mavsum g'olibi Jasmina. Men Fayzullayeva Madina. Jasmin taxallusini qo'lishdan sabab eski shahar guruhimizga kelganimda shunaqa taklif berishgan. Yaxshi ko'raman oilamni, oyim, dadam, opam, ukam bor. Ular meni san'atkor bo'lishimga boshda rosa qarshilik bildirishgan, keyin ular tushunishib, xo'p deyishgan. Qoshi erur qaro-qaro, tengi yo'qdir olam aro. O't yoqar ulnigon kelar, zarbi qomat aqli rasso. Qoshi erur qaro-qaro, tengi yo'qdir olam aro. O't yoqar ulnigon kelar, zarbi qomat aqli rasso. Arsoning bor Mana arslonim, arslonim bor arslonim, mana tengi yo'qdir arslonim. Mas'uliyatli bo'lishga harakat qilaman, lekin qishloq sharoitini hali ko'rmadim. Ko'rsatinglar o'sha qishloq joyiga olib boringlar. Bilsin, o'sha sharoitni ko'rib, bolachalarga qanaqa qaraydi, qanaqa qilib sigir sog'adi, qanaqa qilib tapiq qiladi. O'shalarga juda ham qarash xohlayman, qiziqmoqman Jasmina. Ijaraga enaga ko'rsatuvga ishtirok etish uchun tayyorman. Bo'pti bolajonlar. Siz yaxshi bola bo'lib o'tiringlar, xo'pmi? Samandar, ukalaringga qaragin. Uki uxlab yotibdi. Turganda Shohruzukingga qara. Ko'chaga chiqmaylar. Kun sovuq. Qor o'ynamaylar. Ukalaringga ehtiyot bo'lgin, xo'pmi? Hozir enaga keladi. Enagani xafa qilmay olib o'tiringlar, xo'p? Maylimi? Xafa bo'lib yomon bola ekan bular deb ketmasin. Maylimi? Mayli, yaxshi o'tiringlar, xo'p? Xayr, yaxshi bola bo'lib o'tiringlar, xo'p? Mana uzoq kutilgan qahramonimiz ham keldi. Lekin ko'rinishidan bolalarga enagalik qilish xohishi yo'qday tuyulyapti. Yo'lda kelgungacha ham umuman kayfiyatim ochilmadi, boshim og'rdi. Kamiga meni telefonim olib qo'yishdi, pullarim olib qo'yishdi. Juda ham shartni topshirish. Voy, assalom, assalomu alaykum. Salom. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Bizga oyimiz kerak. Oldimizni ochib ketdim, izlab qoldik.
Voy, nima qildinglar bu yerda o'zi? Qor o'ynadinglarmi? Salom, qay balaki. Kelishim bilan, xonadonga kirishim bilan bolalarni ko'rib, hamma muammolarim esimdan chiqib ketib qoldi. Otinglar nima? Keyin tanishib olamiz. Samandar. Samandar. Xushnud. Xushnud. Qolganlarchi? Voy, qor o'ynadinglar, qor o'ynash mumkin emas. Qor o'ynash mumkin emas. Ber, qorni tasha. Tasha. Voy, menga nima otasan? Vay vay menga qaratmanglar. To'xtanglar, kela yaxshi tanishib olamiz, bolajonlar. Zahirimsan. Ay, menga otmanglar qorni. Kelishim bilan bolalar meni azgincha negativroq qabul qilishdi menimcha. Qorlar otishdi menga. Biz qor bora o'ynadik, lekin u bizga qaratmadi. Oyim sizga qatlashib ketdi, jahlim chiqqanda kamyotimni yirtib tashladi. Voy, jahl nimaga chiqdi? Men kechga qolganimgami? Enagani rost kutdi, qor bora o'ynadi, burnilarim qizarib ketdi, sovuq qotib qoldi, oyoqlarimda suv o'tib ketdi. Ismingiz esimda qolmadi, bittalab boshdan tanishing, boshqatdan. Mani ism Samandar. Samandar. Zahir, Tohir. Xushnud. Xushnud. Xursid. Xursid? Xursid. Xursid. Xo'p, Xursid, Xushnud. Xursid. A, Xursid, Xushnud, Tohir, Zohir, Samandar. Konvertni yirtib tashlashgan. Baribir olib o'qidim. Assalomu alaykum, hurmatli enaga. Enaga. Birinchi marta enagalik qilmoqchiman. Xonadonimizga xush kelibsiz. Farzandlarimga kun davomida enagalik qilishga bel bog'lab kelganingiz uchun sizga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Aminmanki, kun davomida ularga mehribon va e'tiborli bo'lasiz. Bundan tashqari, sizga bir nechta uy ishlarini tayinlab ketyapman. Bular quyidagilar. Voy, bolalarimga shirguruch pishirib berish. Shirguruch? Xo'p. Ay, menga qaratmay turinglar, hatto qolay, to'xtab turinglar. Voy, otmay turinglar, to'xtab turinglar. Otmay turinglar, mana meni himoya qotdi. Xursid. Xursid. Ey, otmay turgin. To'xtab tur. Voy, to'xtab turinglar. Bolalar. Ey, menga qara, menga qara. Bu yoqqa. Bo'ldi, rahmim keldi, o'qing oxirigacha. Xo'p, xo'p, xo'p. Otmagin, xo'p, tashla. Uni tash. Keyin o'qiymiz, o'qiymiz. Qozonni qartirish. Voy. Xo'p, qozonni qanaqa qilib qartirar ekanmiz? Olovdan. Sigir sog'ish. Bu sog'ilgan sutni pishirib qo'yish. Men sigir sog'maganman, sigir mi bu? Ikkitami? Birga sog'amizmi? Sog'ishimizmi? Voy, voy, lekin. Nima qa? Xursid. Xursid. Ha, xursid, xursid. Ha, bo'ldi. Xursid qani? Yana nima? Oynaga klyonka qoqish. Oynaga klyonka qop. Stepler bilan birga qilamizmi? Yo'q. Ha. Yo'q. Bitta ham qiz bola yo'qmi uylarda? Yo'q. Menga faqat o'g'il bolalar qarashadimi? Siz nuqta qoqasiz. Nuqta qoqaman? Ha. Qop. O'ra kovlash. Ey, qoring tashab tur. Qo'rqib ketaman deb qoringni. Tashab, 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 tashab. Da, molodets. O'ra kovlash. O'ra nima u? Chuqur, chuqur. Ha, chuqur qo'laymizmi? Qop. Topshiriqlar sizni cho'chitib yubormadi deb o'ylayman. Har holda ularni bajarish oson deb bo'lmaydi. Lekin ishonamanki, siz ularni a'lo darajada uddalaysiz. Sizga kun davomida kuch g'ayrat yor bo'lishini tilayman. Ure! Birga bajaramizmi? Yo'q, o'zingiz bajarasiz. Ey, Samandar. Ha, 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 nima bo'lsa ha, ha, ha. Xursid, xursid. Xursid. Unda hozir kiyimlarimni alishtirib chiqaman, bo'ldi? Bitta ham olib chiqib kelay. Yana uch kiyim. Nechtasizlar? 1 2 3 4 1 2 3 4 5. Biz to'g'ri bo'lamiz. 1 2 Shohruz 3 4 5 6. Bitta dona qizcha yo'qmi? Nasiz qizcha. Ana. Ana chaqaloqcha. Chaqaloqcha. Mama bizga xursand bo'lib ketaman bolalarni ko'rib boru. Asal bolacha. Shakar bolacha. Shohruz, Shohruz juda ham seriozni bolacha ekan. Jim turibdi. Lekin hozir suvda shamollab qoladi. Ketdik, ichkariga kiramiz. Ana endi sigir sog'asiz. Sigir sog'amanmi? Sigir sog'maganman, lekin etlayman. Harakat qilaman sizlar uchun. Sizlar uchun qorninglar ochib ketdimi? Ha. Yo'q, ha? Nima? Qaysi biri? Men sut
sen su içmiyorsun mu? Mua! Vay baba da olup gitti. Hop, karıyla maha sigir sağaman. Ondan keyin ise silage sır kuru çıkı beremen. Hop mu? Kiçkintay! Asalim! Kettit, kettit. Fakat tez rahatsız alışımız gerek. Hop mu? Yürüyle, kattı, kattı. Mange başta korkunçlu etiyildi, külgül etiyildi. Mahalleki sağma gelmem bağlı. Mange yordamlaşasla. Vay, hıdilak! Priyatlı, aramat. Vay, bunca korkunçlu. Ayağını bolas gerek, yem beriş gerek. Bunca perçetke kiş gerek emez mi? Yok, gerek. Çe bir dakika. Karab durgun hop mu? Vay, bunu perçete kiş kere emez mi? Kanakı şaşlık, gala tutuyuldu haması. Siz hazır sıkırlı geçe, kuşu gaiti verirsiniz, erip şadır sütlerin haması sizi verirdi. Tüm miydi, kuşu kuşu? Çınadı. Tüm miydi? Çınadı. Bastan mı? Ha? Ya ki bunge yem veriş kere mi? Yo, yem kere emez, bunge kuşu kere. Kaysını bas bas mı? Bir git ağız biraz lan. Bas bas kancı bas. Acab der yigitge khas. Bab kancı bas. Acab der yigitge khas. Aşe ba umma oylama gendim. Mal khalada bas bas etemendim. Nasip kıldım. Sigirge kancı bas kancı olan aytıp verdi. Kavırda icra etken bas bas taranamız yem ettim. Keyfet katarlışı uçun. Sigirge koşu aytıp verge adamı birinci artık koşu. Hoş başlayımız mı? Leke kıdıları var şeyim. Ma kanakkım! Bize kuklattı. Kuklattı. Saman ver, ben yardan bir yer. Yok, ben bulam. Ana, ben yok olasın, yok olasın. Kaçsı bir sigirmez? Girosun. Ben bilmiyorum. Girosun. Hapşim! Mane kolum diye bunu akımasın lekem. Avval seni tozulandı kiyin sohbet. Avval seni tozulandı kiyin sohbet. Oğul bol emez mi? Oğul bol emez. Kız bol e. Kız bol e. Ay yürüyler yürüyler hop karakkı. Avval seni tozulandı. Uff, mam karakkı var ama. Anan onu. Kaysı birisi gir ozu ke. Kege mani yanında kege. Kurşet mani. Spasatçıdım. Vay, ужасный запах. Кайсы бири энди буну? Катыдан тапшы керек. Мана! Ха, нима кыламан? Энди мында кыласыз ки? Кеке бирге кылайлык, бирге кыл. Мен коркамам. Ма, мана коркамам дер экен. Ой, тегин ишти кылып болмайды унга. Унга теги болмайды, ё, каракып. Hammasi prikolni, hammasi zo'r, ajoyib. Perchatka bilan qilinmasmi bu? Yo'q, yo'q, pulda qilaman. Ke, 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 xursit, xursit, ke, ke, ke. Davay, tort. Qanaqa qilasan? Yo'q. Esti yo'q ekan. Bormi? Ke, ke, ke. Qattiq. Sanmi? Ke, ke, birga, birga qilaylik. Ke. Birga qilaylik. Mana, mana, mana mushavonman. Mana mushavonman. Mana mana qutturaman. Sen tortki mana mana qutturaman. İkalamiz sog'amiz. Davay. Molodets. Umrimda qilmaganman bunaqa ish to'g'risi. Lekin bolalar bor edi yonimda. Kichkina bo'lsa ham hammaligisi yordam berishdi. Keyinlar hamma bittadan tortsa уже to'ladi. To'lmaydimi yoki? Men bu bir qultum sizga qanaq qilib surgurish qilib beraman sizlarga. Bir, iki, üç, dört, beş. Altıncısı ayağıdı. Kim? Şahriz mi? Ha, ha, altıncısı ayağıdı. Şahriz diye kalap duruyla. Kuruç katta. Kuruç. Bana. Oy, maladet. Bir.
Borla, qorningizlar asa ochib ketgandir. Meni kutib qoldinglarmi? Hamma sovuyib ketdimi? Ne vaqtda kelmadingiz? Bizlar qorningiz ochib ketdi. Men sizlardek bolalar borligini bilsam, davno kelardim. Bilmadim deyman. Kim bor, qayerga ketyapmiz dedim. Men bilmadim. Keyin sizlarni ko'rib xursand bo'ldim. Sizlar ham xursand bo'ldinglarmi? Ota-onalarga rahmat. Shu bolalarni rosa yaxshi tarbiyalashgan. Qo'shiq aytib beraymi? Dubay aytib bering, Dubay. Dubay. Xo'p, xo'p. Nimani, Shohruz? Dubay. Shohruzni eshitdingmi? Nimani? Dubay. Dubaymi? Bubay, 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 bubay. Korishmasak, mayli canım, goodbye. Только смотрип мана, севгим не забывай. Воу-воу-воу-воу-воу. Дубай, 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 дубай. Korishmasak, mayli canım, goodbye. Ойлимыз, только смотрип мана, севгим не забывай. Роп-па-па-па-па-поп. Та-ва-ра-па-па-ва-ра-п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 а
Bilaman. Qilganman, oldin qilganman, lekin ancha bo'ldi qilmaganimga, no. Hozir qilib beraman. Zo'r chiqadi. Shakar bormi? Xo'p, rahmat. Enaga ish bilan band bo'layotgan paytda bolalar bu fursatni qo'ldan boy bermadilar. Voy, qolganlar qani? Oho, voy, nimalar qilib tashadinglar? Voy, ular qilish mumkin emas. Tushinglar, tush, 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 tush. Tush, tush, mumkin emas, joyga chiqish mumkin emas. O'rin ko'rpani bizni Tohir Maxshni borib quladdi, ustimizga tushdiki, eniga kelib qo'rqib ketdik. Tush, kel. Ey, Samandar, eng kattasi bo'lsan shunaqa qilsang. Tushinglar. Ey, tushkin Tohir. Siz nima qilasiz chiqib? Nima qilasiz chiqib? Tushinglar bolalar. Tushinglar mumkin emas. Joyga chiqish mumkin emas. Sho'x ekan prosta. Bola bo'lsang sho'x bo'lmasa bo'lma degan. Hamma tushsin. Chiq. Mumkin emas. Mumkin emas. Ey! Qoch, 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 qoch. Mumkin emas. Joyga chiqish mumkin emas, o'tinglar. Voy! Hammalar qayda? Jasmina bir amallab bolalar bilan til topishib oldi. Shunday ekan, xonadon bekalari bu haqda qayg'urishmasa ham bo'ladi. Keldim ekan. Samandar eplaydi. Quloq sosi bo'ldi, sho'xlik qilmay. Qarqisha qilib enigan charchatib qo'ymisi bo'ldi. Sigiri nima qilish degan? Sigiri sog'olarmikan? Sirguruch pishirib bering borlarga, qorni och qolmasin deb yozib qo'yuvdim. Sigirni sog'ib, sirguruch pishirib bering borlarga dedim. Yozgan bo'lsang qiladi. Urushet azgincha sho'xroq bola ekan. Shunaqa urushadimi? Qani yarashlaring? Kim bilan urushding? Keyin bilamizmi? Yarash. Meris. Yarash, yarash, yarash. Boshqa urushma. Bo'ldi. Yuringlar. Endi ovqat yeymiz. Ovqat yeymiz. Ovqat. Ketdi. Bir, ikki, uch. 4 5 6 ta. Hammani qo'li yuvilganmi? Ha. Men senga qo'shib qurishim. Qurishing. Yemaysanmi? Xo'p, bo'pti. Zo'r bo'pti. Shirasi ham yaxshi bo'pti. Shakar qo'shib yuborganing yaxshi bo'pti. Ki
Kimge sovuq choy, kimge issiq choy? Men sovuq suv. Sovuq suv? Men sovuq choy. Sovuq choy. Non bilan o'ynamaydi. Nonni qo'y. Nonni qo'y. Uni haqqimaydi. Ye. Sirguruch menga yoqdi. Sirguruch yaxshi pishiriladigan oyimga o'xshamadi. Oyim zo'r pishirardi. Jasmina navbatdagi shartni bajarishga kirishdi. Bu borada o'g'il bolalar unda yaxshigina ko'makchi bo'lsalar ajab emas. Shota qovlimizmi? Ha, shota qovlimiz. Ha, boshladik. Voy, yerrasa yumshoq ekan-a. Sen shoxruzga qarab tur, xo'pmi? Yo'q, ko'tarma, voy. Voy, ber, menga ham bergin bittasini. Hamma bolalar atrofimni o'rab, "Keling, biz qovlimiz" deb o'zim ham qovlashga yordamlashdim, lekin mashta qarab tur, qopmi? Sovuqmasmi? Men bularning yo'q. Bitti qoldi. Yo, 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 mumkin emas. Bor, kurtkang kiyib chiq. Tez. Bittim qizlar yo'qligiga bolalar o'zingizga gentlemanlik qildinglarmi? Eragiga gentlemanlik qildingda endi. Men ham gentlemanman. Bo'ldi bolalar. Endi menga necha baho qo'yasizlar? 5. 5, ure. Endi keyingi vazifani qilamiz. Hamma sovuyib ketdi. Qor yog'otdi, ko'cha sovuq. Tezroq yuringlar, keyingi vazifani qilaylik. Keyingi vazifamiz qozonni kuydiramiz. Olov yoqsa? Olov yoqish kerakmi? Olov yoqamiz. Ketdi. Siz birinchi marta eng qiynalganim mana shu klyonka qoqish sharti bo'ldi menimcha. Narvonga chiqish, qiyshiq va bundoq qilib turish. Qorotmalaring. Qorotmalar yiqilib tushishi mumkin. Ana xolos. Ish qilib qozon joyida turgan bo'lsin-da. Mana oyi, chiroyli joyliga ham keldi. Ko'rmagan joylarni ko'rib, joylarimizni ko'rdik. Kanapkalarda ichib, maza qilib. Otlarni, mana tog'larni, yonbag'rlarni, tabiatni, go'zalligini, sevimli kanaliga ham kattakon rahmatimizni aytamiz. Oy cho'qqisini zabt etgan qaynona kelin bugungi sayohatdan juda ko'ngli to'lganligi ko'rinib turibdi. Lekin u yoqda enaga qosh qo'yaman deb ko'z chiqarib qo'ymadimikin? Voy, men hamma yo'llarim kir bo'lib ketdi, mana qaranglar. Mana qaranglar. Ana. Muxlar. Endi unga super energiyani bermasanglar bo'lmaydi. Hamma joyini kir qildi, islarni yopishtirib oldi o'ziga. Voy, uchibdi ham tayyor bo'lib. Ha, qaranglar qanaqa oppoq bo'lib. Zo'r bo'pti. Nima deyamiz, qog'oz bilan o'shaymi? Qog'oz emas, qog'ozdan o'tib ketadi. Latta bormi? Latta. Ana endi. Ana. Shunaqa bo'lamidi? Ha. Ure, qozon oqartirish vazifasini ham bajardik. Mana qarang. Sirti yaltiroq, ichi qaltiroq bu qozonni uy bekasi ko'rib qo'rqib ketmasa bo'lgani. Bolajonlar, men endi ketishim kerak. Sizlar bilan bugun maza qildim. Ketma, qoling, mana hech kim to'rtgan. Yo, endi borishim kerak. Sizlar to'polonchi bo'lmayman. Doim yaxshi bo'laman desanglar, kelaman yana. Bo'ladimi?
Fakat eyninge kalın kurtki kiyip yürgen hop mu samandar? Sadan kurtkini kiyip ağa, katlıyı gitip ağa hop mu? Gel, hayırlaşalımızın. Vay, ana ailem geldiler. Hey, bakalısın canlarım. Yaxşımsız? Qiynaga sizni charchatib qo'ymadim bolajonlarimiz. Qiynalmadingizmi? Yo, qiynalmadim. Hamma yaxshi bo'ldi. To'polon qilishmadim. Yo, yo, to'polon qilishmadim. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Rahmat. Charchamadingizmi? Yo, yo, charchamadim. Bolalarimiz. Juda ham aqlli hammalikisi yaxshi bo'ldi ekan. Bolalar. Qiynalmadik. Faqat shartingizni qanaqa bajardim bilmadim. Sigir sog'dim, yo'da qozonni qartirdik. Men bu anaqan ozgina qish qoqib qo'ydim lekin. Lekin bolalarimizni axir bolalar yordam berdimi sizga? Ha, bolalaringiz gentleman hammalikisi yordamlashdi. Qaysi biri ko'proq to'plan qildi qani aytingchi bizga? Kichkim. Kichkina bolangizni uxlatib qo'ydim. Bu bolalarning ota-onasi juda ham oqko'ngil, bolalarga yaxshi tarbiya bera oladigan insonlar deb o'ylayman. Katta rahmat, salomat bo'ling. Sizga ham rahmat, yaxshi yuring, charchamang. Sog' bo'ling, tan joningiz. Xayrlashing, charchamang. Rahmat, rahmat, salomat. Bolalar sog' bo'linglar. Kelinglar. Voy. Bo'pti bolajonlar, hammaga xayr, sog' bo'linglar. Rahmat. Sog' bo'linglar. Ana, bolalardan xat keldi. Rosa qiziqib ketyapman, nima yozishgan ekan. Menimcha super enaga bo'lmadim. Qani o'qiymiz. Assalomu alaykum, qadrli enaga. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Farzandlarim bilan birga o'tkazgan kuningizdan boshim osmonga yetdi. Rahmat, menim juda ham xursand bo'ldim. Bolalaringiz juda ham shirin va mehribon ekan. Sizning ochiq ko'ngilligingizdan, g'amxo'rligingizdan bolalarim juda ham mamnun bo'lishdi. Men ham juda ham xursand bo'ldim. Bundan tashqari, sizga tayinlab ketgan barcha yumushlarni ham qo'lingizdan kelgancha a'lo darajada bajarishga uringaningiz ham tahsinga loyiq. Shularning barini hisobga olgan holda, men o'zimni va bolalarimni nomidan sizga super enaga maqomini berishga qaror qildik. Rahmat. Istaymizki, martabangiz bundan-da ulug' bo'lsin. Ishlaringizda, shaxsiy hayotingizda hamisha baxt va omad yor bo'lishini tilaymiz. Hurmat va mehr-ehtirom bilan qishloqdagi oila. Rahmat kattakon. Sizlar bilan tanishganimdan men ham juda ham xursand bo'ldim. Hamma bolachalarni o'pib qoling. Men ularni sog'inib qolaman.